Salom do'stlar, akukalar, sizlar YouTube'dagi Uzbuxoro kanalini tomosha qilmoqdasiz. Kanalga obuna bo'lib, bitta like hamda kommentariyada fikringizni qoldirishni unutmang. Bugun 2023-yilning 14-mart sanasi. Bugungi videoligimizda kamplik fora narxi bo'ladi. Unda biz videoligimizni boshladik. Bu ekranda ko'rib turgan fora kamplik sotiladi. DAF XF Euro 5 Welton Percept bilan birgalikda sotiladi kamplik. Tigachimiz 2008 yil ishlab chiqarilgan, Percept esa 2011 yil ishlab chiqarilgan. Xo'sh, tigach holat alo ishlab turgan texnika avtomat korobka ekan. Xo'sh, hozir Rossiyada qatnab turibdi. Hozir paytda tigachni oldi. Ikkita baloni 100% yangi, orqasi 50-60% atrofida. Percept polni remontdan chiqqan deyilyapti. Xo'sh, narxi komplekt ravishda 48 ming dollar deyilyapti. Yana kelishiladigan joyi bor ekan. Xo'sh, to'liq ma'lumot uchun telefon nomer 90 bilan 710 3084 telefon nomeriga telefon qilib, bu ekranda ko'rib turgan komplekt fura haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Bu foramiz Buxoro viloyatida. Sizlar bilan Uzbuxoro kanali admini o'tkuri bo'ldi. Keyingi videoliklarda ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'ling.